Mm hmm. samarqand viloyati aholisining turmush sharoitini yanada yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan ishlar doirasida narpay tumanida ham ko'plab ishlar qilinmoqda jumladan ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida chaykal mahalla fuqarolar yig'inida suv nasosini ishlatish uchun bir dona transformator o'rnatildi va charxin mahalla fuqarolar yig'inida 2 dona suv haydash nasosi almashtirildi shuningdek O'zbekkent mahallasida 5 km, o'zbekiston mahallasida 1 km ichimlik suvi tarmog'i tortish bajarildi bundan tashqari tuman yo'llaridan foydalanish korxonasi tomonidan jami ikkiyu o'ndan to'rt kilometr ichki yo'llar asfalt qilindi hamda tumandagi o'ttiz oltiyu o'ndan to'qqiz kilometr tuproq yo'llar shag'allashtirildi bu kabi amaliy tadbirlar ijtimoiy soha obyektlarida ham samarali amalga oshirildi tumandagi totkent mahallasidagi qirq to'qqizinchi umumta'lim maktabiga sport zal hamda mahalla yonidan sport maydonchasi qurildi shuningdek o'zbek kenti mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi o'n uchinchi sonli oilaviy poliklinikaning haqiqat filiali binosi joriy ta'mirlandi o'tgan ikki ming yigirma ikkinchi yilda mahallamiz qizil toifada turganligi sababli davlat xavfsizlik xizmatining raisi bilan hurmatli erkinjon xu'tayevich viloyat hokimimiz mahallamizga tashrif buyurib beshlik bilan mahalladagi muammolarni o'rganish qanaqa muammolar borligi to'g'risida suhbat o'tkazdi shunda mahalladagi mavjud muammolarni aytganimizda ijobiy hal etildi birinchisi masalan mahallamiz hududida joylashgan oshqiib yuz foiz ta'mirdan chiqarilib foydalanishga topshirildi undan tashqari mahallamiz hududida to'rtinchi maktab joylashgan to'rtinchi maktab yo'li ham uh, tamir talab holatga kelib qolgandi bir kilometr yo'limizda u ham asfalt qilinib uh, yengil sharoitlar yaratildi aholiga undan <ah tashqari <fis> yana ikkita yangi transformator so'ragandik. ikkalasi ham hozirgi kunda olib qo'yib ishchi faoliyatida undan tashqari yana 5 kilometr ichimlik suvida muammomiz bor edi mahallamiz hududida suv bilan ta'minlanib hozirgi kunda aholimiz foydalanib kelyapti aholimiz kayfiyati yaxshi elektr ta'minotini yaxshilash borasidagi tadbirlar doirasida obihayot mahallasida yetmish besh dona temir beton ustunlar o'rnatildi bir dona transformator va ikkiu o'ndan to'qqiz kilometr tarmoq tortildi shuningdek xo'jaqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inida ham yetmish besh dona temir beton ustun hamda bir dona transformator o'rnatildi bu kabi ishlar hududdagi muqumiy totkent mahallalarida ham amalga oshirildi